Assalomu alaykum. Havas Media ligamizga mana 11-11 formatiga bugun ikkinchi sezonimizga start beriladi. Bosh hakam vazifasida Aziz Jumanov deyishgan edi. Mana tashrifingizdan xursand bo'ldik. Kelmi Media ligasi o'tkazilyapti bu sezonimizni. O'tgan sezonlarimizda ham qatnashgan ekansiz. O'shanga biroz sizdan ham eshitaylik deb taklif qildik. Assalomu alaykum hammaga. Birinchi o'rinda Havas Media ligasiga taklif qilganingizdan xursandmiz. Endi o'tgan yilgi sezonda ham ishlaganimiz uchun o'tgan yilgisida ancha qiziqarli, yaxshi o'tgani uchun mana bu yil ham mana kech bo'lishiga qaramasdan kelib o'zimiz uchun ishlashda davom etib Havas ligasiga ozmuncha hissamiz qo'shish uchun keldik. Xudo xolasa har bitta o'yinlarni halol, yaxshi, effektni o'tkazishga harakat qilamiz. Superligadan o'yinlarini o'tkazib, halol o'tkazishga harakat qilamiz. Rahmat. Sizga 11-11 Media ligamizni nimasi bilan ko'proq o'zini jalb qilyapti? O'zbekistonda xabaringiz bor. Birinchi 11-11 media musobaqalarini Havas ligasi o'tkazib berdi. Ya'ni kartalar bilan o'tkaziladigan bir qiziqarli turnir bo'lgan edi o'tgan sezonda. Bu sezonda ham kartalar bilan media ligamiz bo'ladi. Sizga kartalar bilan o'tkazilayotgani, ya'ni media asosida bo'lib, qiyinchilik tug'dirmayaptimi hakamlik borasida? Kartalar bilan o'tkazish naborot juda qiziqarli. Har bitta jamoa uchun ancha kutilmagan voqealar bo'ladi. Masalan, qaysidir komandaga penalti chiqishi mumkin. Yana qaysidir komanda karta tortib, penaltini atmay qilishi mumkin. Bu o'sha aytganimda juda qiziqarli, motivatsiyalarga boy turnir bo'lib o'tdi o'tgan sezonda. Endi mana bu sezonda xudo xolasa bundan-da yaxshi, xuddi o'sha boya aytib o'tganda yaxshi motivatsion o'yin bo'ladi har bittasi. Rahmat. O'yinlarni chiroyli o'tkazib olinglar. Omad tilab qolamiz. Rahmat sizlarga. Sog' bo'lib, salomat bo'ling.